Kibeli Home do'konlarimizni qadrli kuzatuvchilari, mana endi bitta mijozimiz original Kibeli brendidan 24 karat tillalari bo'rtib ishlangan набор imizdan xarid qildilar. Ko'rishingiz mumkin. Набор larimizning ichida ikkita ho'l meva, sakkizta chaqchiqlari va ikkita шоколадница sidan bo'ladi. Bu modelimizga moslab mijozimiz katta assortimentda chini набор larimizdan xarid qildilar. Ko'rishingiz mumkin. 24 kishilik qilib Golden House brendidan juda ham chiroyli chinilarimizdan moslab berganmiz. Alohida har xil aksessuarlari bilan moslab xarid qilganlar. Shunaqa chiroyli termoslarimizdan, 18 o'n проба li качественный qoshiq набор larimizdan, Italiya фужер martinkalari, qaranglar, qanaqa chiroyli, необычный ishlangan, uylarning interyeriga, набор larga moslab xarid qilishingiz mumkin. Ikki xil razmerda juda ham chiroyli печеница larimizdan, поднос va shunaqa chiroyli салфетница larimizdan ham moslab berganmiz. Juda ham chiroyli, необычный kompozitsiya bo'ldi. Mijozimizga xayrli bo'lsin, yaxshi kunlariga ishlatsinlar. Sizlarni ham Kibeli Home do'konlarimizda kutamiz.